tabiatni asrab avaylash bugunga kelib insoniyat zimmasidagi eng muhim kechiktirib bo'lmas vazifalardan biriga aylandi masalaning ahamiyatini teran his qilgan vatandoshlarimiz yirik tashabbuslarga yeng shimarib amaliy ishlarga bosh bo'lishmoqda masalan yashil makon yashil yillik loyihalari iqlim o'zgarishlarining oldini olishdagi eng maqbul yechim bo'lganligi bois bu yumushlarda viloyat ichki ishlar organlari tizimidagi xodimlar ham faol ishtirok etishmoqda nihol o'tqazib bog' yaratib kelajagimiz vorislari oldidagi majburiyatimiz va g'amxo'rligimizni amalda namoyon etgan bo'lamiz mana shu jihatni teran anglagan vatandoshlarimiz har bir qarich yerdan unumli va samarali foydalanish payida yashil makon yashil yillik kabi ezgu loyihalarni amalga oshirishni chin insoniy burch deb harakat qilmoqda ekologik vaziyatni yaxshilash bu orqali iflos gaz va havolarni tozalash aholining salomatligini mustahkamlash maqsadida surxondaryo viloyatida ham manzarali mevali daraxt va buta ko'chatlarni ekish orqali iqlim sharoitlarini yaxshilash borasida samarali ishlar yo'lga qo'yildi ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak birgina ichki ishlar organlari tizimida o'tgan yillar mobaynida har bitta tumanda bittadan ichki ishlar bog'i tashkil etildi bundan tashqari o'tgan ikki ming yigirma uchinchi yilning o'zida yashash xonadonlari xizmat binolari va ularning atrofidagi hududlar ichki ishlar organlari rahbarlariga biriktirilgan yashil massivlarda jami o'ttiz ming ikki yuz yetmish bir dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tqazildi kuni kecha viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'ullar muzrabot tumani uchinchi sektor hududidagi oriyat mahallasida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekib yoshlar bog'ini tashkil etishga tashabbuskorlik ko'rsatishdi tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari mahallalardagi yoshlar yetakchilari hamda faol yoshlar qariyb bir gektar maydonda tashkil etilgan bog'ga hashar yo'li bilan ming tup tut va olti yuz tup anor ko'chatlarini ekishdi yoshlar volontyorlar bilan birgalikda bir gektar yerda bir ming olti yuz tubdan ziyod mevali va manzarali daraxtlar ekdik kelgusida bu bog'larni bu mevali daraxtlarni parvarishlab avaylab o'stirib bor kuchimiz bilan g'ayrat qilamiz tabiatni asrash ekologik musaffolikni ta'minlash iqlim o'zgarishlarining oldini olishda eng maqbul yechim bo'lgan yashillik olamini yaratish borasida amalga oshirilayotgan ishlar shubhasiz kelajagimiz vorislariga ona tabiatning musaffoligicha yetkazilishida muhim ahamiyat kasb etadi